Kemi Busari nigeriyalik jurnalist dunyoga mashhur professorlardan saboq olish uchun aqshga kelganini aytadi. Fakultet va uning avval jurnalist bo'lgan professorlari haqida ma'lumot to'pladim Maryland universitetiga ke kelishimdan bexabar yillarimda ayrim professorlarning ilmiy ishlari bilan tanishgan ekanman deydi busari hindistonlik talaba himan surve telekommunikatsiya yo'nalishida aqshdagi tahsili boshqa mamlakatlardagidan ko'ra amaliyotga ancha yaqin ekanini aytadi. The US has a good uh, you know, Aqshda ixtisoslik mashg'ulotlari yaxshi yo'lga qo'yilgan nazariyadan ko'ra amaliyotga e'tibor ko'proq ish o'rganish shu yerdan boshlanadi deydi u Maryland universitetining xalqaro talabalar bilan aloqalar xizmati direktori o'rinbosari JD hekman bos xorijlik yoshlarning tajribali yordamchisi uning aytishicha xorijlik bitiruvchi talabalar aqshda ishlash imkoniyati borligi uchun ham ta'limni davom ettirishga intiladi These typically are 20 hours a week. To your in which you're to... magistratura yoki doktorantura bosqichida talabalar o'zlari biriktirilgan bo'limda haftasiga yigirma soat ishlashi professor yoki tadqiqotchilarga assistentlik qilishi shu tariqa ta'lim uchun to'lovni hal etishi mumkin deydi uhecman boz aqshda tahsil olish istagidagi xorijlik talabalarni qator yumushlar kutib turishini aytadi xususan ijara shartnomalari xonadoshlarni topish tibbiy sug'urta viza bankda hisob raqamini ochish ishlashga ruxsat olish uchun tegishli idoraga murojaat qilish shular jumlasidan xorijlik talaba sifatida boshpana afzalroq bank va mobil aloqa xizmatini topish qiyin bo'ldi qay biri ma'qulligi bizga qorong'u edi deydi ximanshu try to start early. harakatni ertaroq boshlash kerak men bank hisob raqami tibbiy sug'urta va mehnat qilish huquqi uchun o'qish boshlanishidan ancha avval murojaat qilganman deydi kemi hekmn universitet xorijlik talabalarning aqsh hayotiga moslashib olishi uchun zarur bo'lgan barcha resurslarni taqdim etishini aytadi covid 19 pandemiyasi davrida universitet xalqaro talabalarga onlayn xizmat ko'rsatgan To... pandemiya tufayli aqshga kelishni o'z vatanida kutayotgan talabalarga turar joy tibbiy sug'urta va haydovchilik guvohnomasini olishga doir barcha ko'rsatma va ma'lumotlarni taqdim etganmiz deydi hekman bos uning aytishicha erta tayyorgarlik talabaning okean ortidagi muammolarini kamaytiradi va vaqtini tejaydi dilshod asadullayev amerika ovozi uchun